Atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi nazorat inspeksiyasi hamda Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi hamkorligida navbatdagi reyd tadbiri o'tkazildi. Mazkur reyd tadbiri O'zbekiston Respublikasi prezidentining suv havzalarida noruda materiallarni qazib olishni tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi 14-sonli farmoni ijrosi yuzasidan amalga oshirildi. Toshkent shahri Yashnobod tumani Jarboshi mahalla fuqarolar yig'ini Chirchiq daryosida olib borilgan reyd davomida bir guruh fuqarolar tomonidan noqonuniy ravishda ekskavator va yuk mashinalaridan foydalangan holda qumshag'al xomashyosi qazib olinayotganligi aniqlandi. Natijada tabiatga 139 million so'm zarar yetkazilganligi ma'lum bo'ldi. Holat yuzasidan 9 ta shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan jarima belgilandi. Shuningdek, texnika vositalari vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi.